dehqon akalarimizga yoki qishloq xo'jaligida ishlayotgan akalarimizga ishlarini 5-6 barobar tezlashtirib hamda eng kami 6 ta odamni ishini oladigan urug' ekadigan uskunalarimiz kelgan. Har xillari bor bizda hozir. Bular a'zo qo'yib ko'rsatib o'tamiz. Birinchi o'rinda mana bunaqangi kichikroqdan boshlaymiz. Bu qanday ishlaydi desalaring, urug'larni soppayasizlar. Nima har aylantirganlaringda mana pastga kelganda mana ochilib bitta-bitta urug'ingizni tashlab ketaveradi. Bunimiz narxi 135 dollar. Bunisi sal kattaroq, kimdaqangi bunketi bor. Urug'da bunda buyurga emas, mana bunketga solasizlar. Bu ham xuddi shunaqa har aylantirganlaringda bitta-bitta urug'ini tashlab ketaveradi o'zi. Bunimiz narxi 170 dollar. Keyingisi xuddi shularni sal boshqacharoq varianti. Buni ham bunketi bor. Buni xuddi shunaqa aylantirganlaringda bitta o'zi urug' tashlab ketaveradi. Sizlarda vazifalaring faqat urug'ingizni solib, mana shu ishlab itarib ketsalaring bo'ldi. Xo'p, bunimiz narxi 150 dollar. Bemalol video bitsanasini qo'yib aloqaga chiqarasizlar. Keyingisi mana o'sha asbob tekizadiganga o'xshaydigan urug'a ketayotlarimiz. Bular sal olib taroqlari. Bularimizda 3-talik bunketli, 5-talik hamda 7-ta bunketli bor. Turasmi shashlari bir xil, urug'larni hisoblaysizlar. Aylantirganlaringda o'zi qanaqa urug'lar ekisa bo'ladi desalaring, mana shu shlangiga siqqan lubboy urug'laringni ekib beraveradi. Yumshoq chopilgan yerga ekib beradi. Ishnasi narxi 280 dollar, totasi narxi 380 dollar. Eng kattasi narxi bo'lsa 420 dollar qilib beramiz. Bemalol video bitsanasini o'qib aloqaga chiqarasizlar. Butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Obyektda men videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni bilmaganlar, sog' bo'linglar.